Assalamu alaykum qadrli qarindoshlarım, Angliq hayot kanaliga hoş geldinglar. Bugun Ustoz Malik Badrninki Tafakkur degan kitobini tunishtirishni davomlashtiramiz. Ya'ni bugungi darsimiz ikkinchi dars. Qur'on nima uchun bizni tafakkur qilishga qayta chaqiradi? Bir o'quvchi ustozidan bunday so'radi. Ustoz, men Qur'onni ko'p o'qiyman. Ya'ni har kuni o'qiyman. Lekin shuncha ko'p o'qibmi hayotimda hech nima o'zgargandek his qilmayman. Bu nima uchun deb so'radi. Ustoz darhol javob bermadi. Aksicha o'rnidan turib, uyning bir bo'lag'idagi aynakni olib keldi. Uni o'quvchining qo'liga tutqizib, "Bu nima?" deb so'radi. O'quvchi "Bu aynak" deb javob berdi. Ondan ustoz aynakning ustini to'pchon bilan chapak qilib qo'yib, o'quvchidan so'radi. Endi aynakka qarab baq, sen nimani ko'ryapsan dedi. O'quvchi aynakka qarab, aniq ko'rmayapman, chunki aynakning o'zi chang to'zon bilan qoplanib ketibdi dedi. Ustoz aynakni elib chang to'zonni surtib o'tgandan keyin aynak qaytadan yana paqirdi. Ondan ustoz mundaq dedi. Qur'on nurga o'xshaydi. Agar qalbning aynaki chang bilan qoplanib ketgan bo'lsa, nur bor bo'lsa-mu, uning aksi ko'rinmaydi dedi. Bugungi darsimiz mushu savolga javob izlaydi. Nima uchun Qur'on bizni qayta tafakkur qilishga chaqirdi? Qur'onda biz qayta mushu mazmundagi chaqiriqlarni ko'ramiz. Ya'ni ular o'ylanmamdi, ular aql ishlatmamdi, ular ibrat olmamdi, ular yaratilishga qarab boqmamdi. Bu savollar nihoyat qiziqarli. Chunki Alloh insonga faqat buni bil deb qo'ymaydi, balki qara, o'yla, selishtir va ibrat ol deydi. Nimishqa? Chunki Qur'onning maqsadi faqat insonning kallasiga uchur to'plash emas. U insonni uyg'otishni xohlaydi. Undaqda biz kitobimizni o'z hayotimizga bog'lab boqaylik. Biz bugungi kunda balkim tarixdagi eng ko'p uchurga ega insonlarmiz. Ya'ni telefonni ochsaq, xabarlar to'shib ketgan, videolar bor, darslar bor, va'z nasihatlar bor, kitoblar bor va podkastlar bor. Bir minutda necha 10 fikr ko'ralaymiz. Ammo bir savol borki, uchur ko'paygan sari biz texmo dana bo'lyapamdiq yoki faqat texmi ko'p narsa bilib, texmi oz o'ylanayotgandik. Bu bugungi davrning cho'ng masalalaridan biridir. Uchur ko'p, ammo sukut oz. O'qish ko'p, ammo ibrat elish oz. So'zlash ko'p, ammo anglash oz. İslomiy an'anada o'ylanishga munosabatlik bir qancha muhim hukm bor. Ular bir-biriga intayin yaqin, ammo butunlay o'xshash emas. Ya'ni tafakkur, tadabbur va ta'aqqul. Undaqda tafakkur degan nima? Tafakkur bir hodisa, bir alomat yoki bir tajribaning ma'nosi ustida cho'nqur o'ylanish deganlikdir. Masalan, yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa, bir odam faqat yomg'ir yog'ayotibdi deyishi mumkin. Ammo tafakkur qiladigan odam bo'lsa, bu suv, ya'ni bu yomg'ir qayerdan keldi? Qanday qilib bu yomg'ir qurg'oq yerlarni yana qaytadan tirildirdi? Nimishqa
hayotliq suvga shuncha bog'liq. Qurib ketgan yer qayta tirildi ekan, insonning qalbimi qayta tirilamdi deb o'ylanishi mumkin. Birli yomg'ir, ammo qarash cho'nqurlashganda ma'no o'zgardi. Endi tadabbur bo'lsa, tadabbur bo'libmi Qur'on oyatlarining ma'nosi ustida to'xtab o'ylanish bilan munosabatlik. Ya'ni Qur'onni o'qib, men bugun bir bet o'qidim deyish bir ish. Ammo bu oyat menga nima deydi? Mening hayotimning qaysi yeriga tegiyotidir? Bu oyatni rostlab ishonsam, bugungi harakatimning qaysi biri o'zgarishi kerak? Deb mushundaq savol so'raganda, mana bu yerda Qur'on uchuridan biz hayotga o'tgan bo'lamiz. Biz buni tadabbur deymiz. Endi taaqqul deganimiz aqlni ishlatish, bog'lanishni ko'rish, paketni selishtirish va to'g'ri yakun chiqarishdan iborat. Ba'zida biz his qilgan narsalar haqiqat deb qabul qilamiz. Masalan, men o'zimni mag'lub bo'lgandek his qildim. Demak, men mag'lub bo'lg'ichi deb. Ya'ni u menga so'q muomalada bo'ldi, demak, u menga o'ch degandek. Undan boshqa men qo'rqyapman, demak, bu ish cho'qim xatarli degandek. Ammo hissiyot hamisha pokit emas. Taaqqul bizga to'xta, dalil nima deb so'raydi. Undaqda nima uchun faqat o'qish yetarli emas? Biz tasavvur qilib boqaylik, bir odam har kuni sog'lomlik to'g'risida kitob o'qiydi. Tan harakatining foydasini biladi. Sog'lom yemekliklarning foydasini biladi. Uyquning muhimligini biladi. Hatto bu haqda boshqalarga dars bera oladi. Ammo o'zi hargiz tan harakati bilan shug'ullanmaydi. Uning bilimi bor, lekin bu bilim texe hayotga tushmagan. Qur'on bilan bo'lgan munosabatimizmi ba'zida mushundaq bo'lib qoladi. Ya'ni biz bir oyatni 100 qatim o'qishimiz mumkin. Ammo bir qatimmi bu oyat meni nimaga chaqiryapti deb so'ramagan bo'lishimiz mumkin. Shunga haqiqiy o'zgarish uchun faqat o'qishla emas, to'xtash kerak. Undaqda biz har kuni qaraymiz, ammo rostini ko'ryotamdiq. Endi biz buni kundalik hayotimizga bog'lab boqaylik. Ya'ni bir er kishi ishdan uyga qaytib keldi, ayoli tomoqni tayyorlab qo'ygan, bolalari uyda va hammasini ko'rdi, ammo ayolining chiroyidagi charchashni ko'rmadi. Bolasining bugun odatdagidan jim turganligini ko'rmadi. O'zining ochig'i kelgan vaqtida o'zining ochig'ining aslida oilasidan emas, balki xizmat besimidan kelganligini his qilolmadi. Demak, ko'z uchoq, biroq qalb uxlab qolgan bo'lishi mumkin. Tafakkur bizga faqat tabiatga qarashlam emas, insonga qayta qarashni o'rgatadi. Undaqda bir stakan choy bizga nimani o'rgatadi? Biz yana bir misolni ko'rib boqaylik. Bizning jo'rimiz har kuni atiganda bizga bir stakan choy tayyorlab beradi. Birinchi kuni biz rahmat deymiz. Mushundaq kunlar o'tib, bir oy o'tgandimi yana rahmat deymiz. Bir yil o'tganda choy ustalda bo'lmay qolganlikqa vaqtda biz "Oy, cheyin qana" deymiz. Qani biz bu yerda qarab boqaylik. Ya'ni 365 qatim qilingan yaxshilik ko'zga ko'rinmay qoldi.
bir qatim qilinmagan ish bo'lsa darhol ko'zga ko'rindi. Bu faqat choy haqidagi hikoya emas, bu bizning ne'matlarga qandoq tez odatlanib qolganligimiz haqidagi hikoyadan iborat. Tafakkur bizdan sen normal deb qarayotgan bu narsa rostilla odatdagi narsami yoki bir ne'matmi deb so'raydi. Undaqda ne'matningki qimmatini nimishqa yo'qolganda bilamiz. Biz yo'q narsamizni nihoyat tez ko'ramiz. Bor narsamizga bo'lsa tez odatlanib qolamiz. Ya'ni bizning uyimiz bor. Ko'zimiz ko'rdi, putimiz mangadi. Bir odam bizni yaxshi ko'rdi. Do'stlarimiz bizga telefon qilib turdi. Ota-onamiz hayot. Ammo biz bularni kundalik hayotning odatdagi bir qismi deb qaraymiz. Taki bir kuni biz ularning biridan ayrilib qolguncha. Tafakkurning go'zal tarafi shuki, u bizga ne'matning qimmatini yo'qotishdan burun ko'rishni o'rgatadi. Tafakkur faqat sirtqi dunyoga qarash emas. U ichki dunyoga qarashdir. Undaqda biz tasavvur qilib boqaylik. Bir bola kichik vaqtida qayta sen hech ishni to'g'ri qila olmaysan degan so'zni anglab cho'ng bo'lgan bo'lsa, u 40 yoshga kirgandan keyinmi uning hayotida bir yangi ishni boshlamoqchi bo'lganda ichidan bir ovoz kelib, sening qo'lingdan kelmaydi deyishi mumkin. U bu ovozni o'zining ovozi deb o'ylaydi. Ammo u bir kuni to'xtab, bu ovoz nereden kelgan? Bu rostilla mening ovozimmi? Yoki men haqiqatan hech ishni qila olmaydigan odammi? deb so'rashchi. Biz mana buni tafakkur deymiz. Biz faqat daraxt, osmon va yulduzlarga emas, ichimizdagi fikrlarga qarab boqamiz. Undaqda biz yana bir misolni ko'rib boqaylik. Bir bola imtihondan 80 numara oldi. Onasi qolgan 20 numarani ketdi dedi. Ona bu yerda balkim bolasiga texim yaxshi bo'lsin deb shundaq degan bo'lishi mumkin. Ammo bola undaq o'ylamaydi. Balkim bola ichida men qancha tirsammi yetarlik emas degan xulosani chiqarish mumkin. Bir jumla ikki xil ma'noga ega bo'ldi. Shunga tafakkur qilgan ota-ona o'zidan faqat men balamga nima dedim deb so'ramaydi. U yana balam mening mushu so'zimdan o'zi haqida nimani o'rganib oldi deb so'rash kerak. Biz ko'pincha bugun qancha bet o'qidim deb so'raymiz. Balkim ba'zida boshqa bir savol texmo muhim bo'lishi mumkin. Bugun o'qigan bir oyat menda nimani o'zgartdi degandek. Qur'onni faqat ko'z o'qisa bilim ko'payishi mumkin. Qur'onni aql o'qisa tushunish cho'nqurlashidir. Qur'onni qalb o'qisa inson o'ziga qarashga boshlaydi. Tafakkur bilan tadabburning roli dal mushu yerda. Ular bilimni qalbga elib kiradigan ko'rikka o'xshaydi. Ammo biz bu yerda bir narsaga diqqat qilaylik. Ko'p o'ylashning hammasi tafakkur emas. Ya'ni bu nuqtani tushunish uchun bir odam kechicha men nimishqa u menga undaq deydi
va yoki u meni yoqtirmaydi ekan, erta bir ish bo'lib qolsa, 5 yildan keyin nim bo'la deb o'ylashi mumkin. Bumu ko'p o'ylash, lekin har bir ko'p o'ylash tafakkur emas. Sağlam tafakkur bizni tushunishga, ma'no tepishga, to'g'ri yakunga, ondan harakatga boshlaydi. Endish ichida qayta o'ylash bo'lsa, bizni birli joyda chemberdek aylantirib qo'ydi. Xuddi mushuk o'zining quyruqini cho'gilab aylanib yurgandek. Shunga bir qatim o'zingizni so'rab beqing. Men hozir tushunishga yiqilishyapmanmi yoki birli fikrni qayta o'ylayapmanmi? Undaqda bu yerdagi tafakkur o'zini ayblashmi? Undaq emas. Ba'zi kishilar ichki dunyosiga qarashni boshlaganda, demak, hamma xatolik menda ekanda deb qoladi. Bumi to'g'ri emas. Tafakkurning maqsadi bu yerda kim gunohkor degan savolga javob tepish emas, balki nima bo'ldi? Men buningdan nimani tushuna olmayman? Bugun nimani boshqacha qila olmayman degan savollarni so'rashdir. O'tmishni o'zgartirmaymiz, ammo o'tmishdan olgan ma'nosimizni qayta tekshira olamiz. Undaqda iymon bilan ruhiy qiyinchilikni qanday ayiramiz? Bir odam ko'nglim bek tushkun yoki ko'nglim bek yerim va yoki andisham ko'p va yoki uxlayolmayapman va hech narsadan xushallik ololmayapman desa, ba'zida biz noit tizlam iymoningni kuchayt deb qo'yishimiz mumkin. Bu yerdagi iymon, duo, zikr, Qur'on va tafakkur mo'minning hayotida noit cho'ng o'rin tutadi. Lekin har bir ruhiy yoki psixologiyalik qiyinchilikni faqat iymon ojizligi deb tushuntirish to'g'ri emas. İnsanның bedeni var, mingisi var, hissiyatı var, o'tmishi var ve münasebetleri var. Uyqusi, besimi ve turmuş şaraiti var. Şuna tefekkür bizni tiz hüküm qilishga emas, cho'nqurroq so'rashga chaqirdi. Ya'ni bu odamga zodi nima bo'lyapti degandek. Bugungi amaliy mashq tovandikilardan iborat, ya'ni bir oyat 5 minut mashqdan iborat. Bugun Qur'ondan faqat bir oyatni tanlang. Uni bir qatim o'qing. Ondan keyin yana bir qatim o'qing. Uningdan keyin yana bir qatim o'qing. Ondan Qur'onni yepib 5 minut sukut qiling. O'zingizdan mushu 3 savolni so'rang. Birinchi savol, bu oyat Allah haqida menga nima o'rgatdi? Ikkinchi savol, bu oyat mening bugungi hayotimga qanday bog'lanadi? Uchinchi savol, agar men bu oyatni rost deb yashasam, bugun qaysi bir kichik harakatimni o'zgartiraman? Balkim bugun bir bat o'qimaysiz, faqat bir oyat o'qiysiz. Ammo shu bir oyat siz bilan birga kun bo'yi mangadi. Mana bu az o'qib, cho'nqur o'qishdir. Yana bir mashqni ko'rib baqayli. Bugun uyga qaytganda yoki hozir uyda bo'lsangiz, telefoningizni 5 minut bir chetga qayirib qo'ying. Ondan o'zingizdan so'rang. Men har kuni ko'rib, ammo
qimmatini his qilolmayotgan bir ne'mat nima? İkinci savol, men har kuni ko'rib, ammo ichki holatiga diqqat qilolmayotgan bir odam kim u? Üçüncü bir savol, men o'zim haqida rost deb qabul qilib kelgan, ammo qayta tekshirishga tegishli bir fikr bormi? Javobini darhol topolmasangiz ham bo'laverdi, chunki ba'zida o'zgarish javobdan boshlanmaydi, balki to'g'ri savoldan boshlanadi. Undaqda do'stlar, biz bugungi darsni bunda xulosalaymiz. Bugun biz Qur'onning nima uchun bizni qayta o'ylanishga chaqiradiganligini ko'rdik. Tafakkur bizga dunyodagi alomatlarga cho'nqur qarashni o'rgatadi. Tadabbur Qur'onni moyitimizga bog'laydi. Qur'onni kechiringlar, hayotimizga bog'laydi. Ta'aqqul hissiyotning orqasidan mengib ketmay, aqlimizni shiltib, to'g'ri yakun chiqarishga yordam beradi. Lekin bularning hammasining oxirgi maqsadi birla. Ya'ni u bo'lsa-mo insonni uyg'otishdan iborat. Biz har kuni osmonni ko'ramiz, ammo tafakkur qilyotgandik. Biz Qur'on o'qiymiz, ammo u bizga nima deganligini so'rayotgandik. Biz jo'rimizni, bolalarimizni, ota-onamizni ko'ramiz, ammo ularni rostilla ko'ryotgandik. Hatto biz har kuni o'zimiz bilan birga yashaymiz, ammo o'zimizni rostilla tuniyotgandik. Darsning beshidagi chang bosgan aynakni esingizga keling. Nur yo'qolgan emas edi, aynak bulg'angan edi. Balkim ba'zida bizga texmi ko'p nur lozim emasdir. Balkim qalbning aynakini azroq surtish lozimdir. Shunga do'stlar, bugungi darsni mushu bir jumla bilan oxirlashtiraylik. Ko'zingizga tunish bo'lib qolgan narsaga qalbingiz bilan qayta bir qatim qarab beqing. Balkim siz izlayotgan ba'zi javoblar yiroqda emasdir. Ular har kuni oldingizda turayotgandir. Shundan do'stlar, bugungi darsimiz oxirlashdi. Biz kelarki soatda 3-dars qalb degan nima degan mazmun bilan tanishamiz. Bu darsda islomiy psixologiyada qalb nima uchun bunchalik muhim, qalb faqat hissiyotning o'rnimi yoki insonning aql, iymon, niyat, qaror va ruhiy holati bilan texmi cho'nqur bog'lanishi bormi? Yana bir muhim savolni so'raymiz. Ya'ni miya bilan qalbning rolini qanday to'g'ri tushunamiz? Bu savollar orqali Malik Badrning islomiy psixologiyaga ilib kelgan muhim qarashlarga yana bir qadam yaqinlashamiz. Undaqda do'stlarim, darsimizning mazmuni qiziqsangiz, kelarki soatlik dars ko'rishaylik. Xo'sh, Allohga omonat.